joyski BYD kompaniyasi zamonaviy elektromobillar va yangi avlodlar akkumulyator batareyalarini ishlab chiqarish sohasida global yetakchi hisoblanadi. Bir yilda 2 million dona mashina ishlab chiqaruvchi ushbu konsern dunyo avtomobil sanoati rivojlanishining asosiy tendensiyalarini belgilab bermoqda. Uchrashuvda kompaniyaning O'zbekistondagi faoliyatini kengaytirishning amaliy jihatlari, xususan Jizzax viloyatida gibrid va elektroavtomobillar ishlab chiqarishni tez fursatda yo'lga qo'yish hamda keyingi bosqichlarda uning quvvatini 300 000 donaga yetkazish masalalari ko'rib chiqildi. Mahsulot tan narxini kamaytirish uchun butlovchi va ehtiyot qismlarini mahalliylashtirish loyihalariga hamda avtomobillarni 3-chi mamlakatlar bozoriga eksport qilishni tashkil etishga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, mamlakatimizga BYD elektrobuslarini yetkazib berish hamda ularga xizmat ko'rsatish bo'yicha muhandislik servis markazlarini ochish rejalari qo'llab-quvvatlandi.